Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Bizni kuzatib borayotganlar, sizlarni e'tiboringizga havola qilmoqchi bo'lgan joyimiz Mirzo Ulug'bek tumanida joylashgan Akademik Garadokda 1.5 sotuv maydonga ega bo'lgan uy joy. Bu uy ko'rinishi tashqari tarafdan podzemniy garaj qilingan. Binonun umumi kvadratı 250 kvadrat metr. 3 etajdan iborat bo'lgan uy. 5 xonasi bor, 3 sanuzeli bor. Uyga ichiga kirishimiz bilan o'ng tarafda zal joylashgan. Zallar razmeri 6x5, 30 kvadrat metrli zal. Kuchniya bilan studiyaviy variant qilingan, lekin orasida eshik bilan to'silgan. Sababi oshxonada ovqat qilinganda zalga hidi chiqmasligi uchun. Bu joy ko'rib turgan joyingizda kuchniya, kuchnining garniturlari yasatib beriladi, zakaz qilib qo'yganmiz. Birinchi qavatda imoratga kirishimiz bilan chap tarafimizda spalniya komnata bor, gostevaya spalniya. Ichida alohida o'zining sanuzeli bilan. Demek birinci kavatta zal, gostevaya spalniya, kuchniya ve sanuzel bo'ldi. Endi ikinci kavatga ko'tarilamiz. Zinani perilasi ham zakaz qilib qo'yilgan. 3 kun 4 kun ichida kelib o'rnatib berishadi. İkinci kavatta 3 xona joylashgan. Uchalasi ham spalniya komnata. Bu ikinci qavatga ko'tarilganimizda chap tarafdagi xonani ko'rinishi. Bu joyda kattaroq spalniya komnata. İkinci qavat uchun mo'ljallangan umumiy yuvinish xonasi. Bu xona ham spalniya komnataga mo'ljallangan. Demek ikinci kavatta 3 spalniya komnata bo'ldi ve 2 sanuzel. Bu xonani oldida yana 1 sanuzel qilingan. Endi uyi polvon qismiga tushamiz. Podval qismiga tushib keldik. Podval qism 3 xonaga ajratilgan. Zinaning tagida bitta joy qoldirildi kladovkaga. Oldida yana bitta xona. Chiroq yo'q ekan, shuning uchun ko'rsatmayapman. Bu joyda podzemniy garaj videoni boshida ko'rsatganimdek, podzemniy garaj 2 mashina yonma-yon sig'dirsa bo'ladiganlik joyi bor. Avtomat darvoza o'rnatilgan.
joyda yana bitta xona bolalar uchun igrovoy xona qilib qo'ysa ham bo'ladi yoki dam olish xonasi proyekt bo'yicha dam olishga mo'ljallangan xona. Demek bu joyimizni Mirzo Ulug'bek tumanida joylashgan Mariano Soto maydoniga ega bo'lgan uy joy. Bino 3 to'rdan iborat. Umumiy kvadraturasi 250 kvadrat metr. 4 ta spalniya komnata va 1 ta zali bor. 2 ta mashina sig'adigan joyi. Bu joyi narxini opisaniga yozib qo'yaman. Qiziqqanlar bo'lsa 99 856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.